Tog'a, kap-katta boraman, o'zim cho'milaman. Katta bo'lganingda tog'am cho'miltirgan deb maqtanib yurasan. Давай. Tish qimillasa сразу sug'urib tashlash kerak. Qalay? Tog'a, boshqasini olib qo'ydingiz. Erkak kishi bashar bo'lib katta bo'ladi. Turketda aylantirib kelaman. E tog'a, plyajga olib borayam demaysiz. Haligi salqin ichimlik bo'ladi-yu, трубочка si, зонтик chasi bor. O'shanaqa mojitolar ichib, zagar olib yotishga nima yetsin, a? Plyajga bormoqchimisan? Ha? Hozir zo'r plyajga boraman, yur. E tog'a, bu plyaj emas-ku, asfaltga olib chiqib qo'ydingiz. Ha, jiyan, plyajda ham shunaqa issiq bo'ladi-da. Qara, mana mevali suvlardan qilib qo'yganman, трубочка lari, зонтик chalari bilan. Sen to'ygin deb bir paqir qilib tayyorlab berdim. Tayyorlan, tayyorlan. To'lqin kelyapti. Ha, to'lqin. E tog'a, qayerga keldik? E jiyan, biz avlodda o'qigan odam chiqmagan. Sen o'qi, Turkiy davlatlar xalqaro universitetiga keldik. Bu prezident qarori bilan ochilgan universitet. Sen o'qi, jiyan. Va jiyan, yo'nalishlarni aytmaysanmi? Davolash ishi, kompyuter injeneri, qishloq xo'jaligi, neft va gaz, undan tashqari 10 dan oshiq yo'nalishlari bor. E agar DTMda 60 balldan yuqori ball olgan bo'lsang, imtihonlarsiz bu universitetga qabul qilinasan. Yo'q. Ha! Ey jiyan, bu yerda bitirsang ikkita diplomga ega bo'lasan. Bittasi Turkiyaniki, bittasi O'zbekistonniki. Bu diplom любой davlatga o'tadi. Zo'r ekan, o'qiyman. Молодец. Jiyan tiriq, semirishing kerak-da. Mana qara, cho'p bo'lib qolgansan. I, Assalomu alaykum. Voy, jiyan bilan urushasanmi? Давай. Urushasanmi? Yo'q. Urushasan, jiyan, tog'ingga suyan. Давай, bos. Давай, jiyan, давай, давай. I, i, voy, voy, voy. I, jiyan. I, jiyan. I, i. O jiyan menman, jiyan menman. Va jiyan, as cho'miltirgan paytimga qaytib qolgandim. Buyuktirib o'ldirardim. Mambo.